Odil Ahmedov Orzuning shonli yo'li 2-qism. Maktabni o'zimcha tasavvur qilardim, havas ham qilardim. Mahalladagi o'zimdan katta bolalar bilan o'qishga borishga, yangi ko'ylak va shimolangan, oyog'imga qoshiqdek tufli, qop-qora kiyaman, yechaman, yana kiyaman. Onam kiyimlarimni dazmol qildilar. Yonlarida tekshirib o'tirdim. Yaxshi chiqyaptimi, silliq bo'ldimi? Shu kiyimlarda yasanib olganimni qo'ni-qo'shnilar, o'rtoqlarimning maqtashlarini ko'z oldimda gavdalantirardim. Odiljonni qaranglar, kap-katta yigit ekan-u, bilmay yurgan ekanmiz-da. Ye, Odil o'zingmisan? Voy, chiroyli bo'lib ketibsanmi? Bu xayollar, tasavvurlardan qayta-qayta semirardim. Tezroq tong otishi, kiyimlarni kiyib ko'chaga chiqish va maktabga borishni xohlardim. Lekin oldinda uzoq tun bor edi va bu istaklarimni to'sib turardi. Tong ham otdi. Hammadan erta uyg'ondim. Hali ham uxlayotgan opam va akamni ko'rib xunob bo'ldim. Maktabga chiqadigan kun ham uzoq uxlaydimi? Hamma imilayotganga o'xshardi. Choy ichildi. Darrov kiyimlarimni, yangi tuflimni kiydim. Opam va akam maktabga o'zlari ketishdi. Onam qo'limdan ushladilar. Birga maktabga otlandik. 7 yoshda edim. Birinchi darsni o'tdik, ikkinchisini ham. Katta tanaffus bo'ldi. Nima qilishni bilmay turardim. Qarasam hamma tashqariga chiqyapti. Men ham qo'shilib ketdim. Maktab maydonida qiychuv ko'targancha bolalar, ular orasida yoshi kattalar ham bor futbol o'ynashardi. Mendagi tortinchoqlik allaqanday yot sirish darrov chekindi. Yugurib bordim. Mahallamizdagi qo'shni bola meni ko'rib darrov imladi. Odil o'ynaysanmi? Kel bizga qo'shil, odam yetishmayapti. Darrov qo'shildim. Qizil rezina topga yugurdim. Novcharoq, katta sinfdagi bir bola koptokni hech kimga bermay hammani aldardi. Darvozaga yaqin borganda ortiga qaytardi-da, boshqatda aldashni boshlardi. Ermak qilgandik. Kichkinaligim unga qaraganda kuchsizligimni ham unutib, topga oyoq qo'yib yubordim. Koptok uning oyog'idan uzilib sapchidi. Topga birinchi bo'lib men yetib bordim. Topni olib, yugurgancha qarama-qarshi darvozaga ikkita tosh tomon uchdim. Darvozabonni, yuqori sinfdagi yana bir bolani doda qoldirib gol urdim. Jamoamizdagilar xursand bo'lib ketishdi. Haligi novcha bolaning achchig'i kelganini yuz ko'zidan bildim. U to'pni oldi. Hammani birma-bir aldab chiqishga qasd qilgandik bizga yuzlandi. O'zicha bir ikki harakat qilgan bo'ldi, finch ishlatdi, lekin yonimga kelgan nimadir bo'ldi-yu, yana omadim keldi. Koptokni olib qo'ydim. Yana uchdim, yana gol. Hoy bola, hoy bola. Ha, sen bu yoqqa kel. 45-50 yoshlardagi bir kishi to'g'am o'ynaydigan jamoa murabbiyi maydon chetida turib menga imlardi. Cho'chidim. Biror yomon narsa qilib qo'ydimmi degan o'yga bordim. Bu kishi maktabda nima qilyaptilar degich u ham ko'nglimni oraladi. Shimimdan chiqib ketgan ko'ylagimni joyiga qaytarishga urinib bordim. Birinchi sinfga kelovdingmi? Ha, kimning o'g'lisan? Olimjon akaning. Ye, o'zimizning Rahimjonning jiyanimisan? U kishining yoqimli chehrasi va jilmayib gapirishidan ancha dadillandim. Meni taniysanmi? Ha, tog'amning domlalarisiz. Tog'amning domlasi kulib yubordi. Bizda Namanganda ustoz yoki trener domla deyiladi. Kulgani shunga edi. Futbolni yaxshi o'ynarkansan, maktabda domlaman. Futbol to'garagimiz bor. Kelgan, xo'pmi? Menda shug'ullanasan, tushundingmi? Xo'p, domla. Bu kishi futboldagi ilk ustozim Nabijon Haydarov edi. 7 yoshda edim. 1 sinfda o'qirdim. Odil ukam, bir gap aytsam maylimi? Akam yalangansimon gapirib qoldi. Mayli, aytaver. Akam bilan o'rtamizda 3 yillik farq bor. Lekin shunga qaramay, hozirgacha bir-birimizni sensiraymiz. Akam ovozini pasaytirib, yalangansimon gapirdimi, bir muhim gapi bo'ladi. Qizig'i bu muhim gap o'zining foydasi uchun emas, unda hammamizning, oilamizning manfaati ko'zlangan bo'lardi. Bir ish qilmaymizmi? Pul ishlashimiz kerak. Qara, dadamning oyliklarini berishmaydi. Onam ertadan kechgacha daladalar, qo'llariga pul tegmaydi. Pul topsa yaxshi bo'lardi-da. To'g'ri, qanaqa qilib pul topamiz? Mardikor bo'lib ishlaymizmi? Ustalarga qarasak ham pul berisharmikin? Akam meni endi ko'rib turgandek, boshdan oyoq qarab chiqib o'ylanib qoldi. Nimani o'ylaganini taxminan tushundim. O'sha vaqtlarda bo'yim past, ko'rimsiz, oriq edim. Shu ahvoliga qanday qilib ishlaydi degan o'y o'tgan bo'lsa kerak ko'nglidan. Uning o'zi ham unchalik yirik emas, 4-chi sinfdagi bola qanday bo'lardi? Xullas, o'ylay-o'ylay bozorga chiqadigan bo'ldik.
Akam ishni tovuq bozoridan boshlash kerakligini maslahat soldi. Bir yerdan 1000 so'mga tovuq olib, bozorda 1200 so'mdan sotsak bo'lar ekan. 5ta tovuq sotsak 1000 so'm foyda. Akam aniq hisob qilib berdiki, qo'limiz pul ko'rishi va dadamga keltirib berishimizga shubham qolmadi. Xullas 5ta jo'ja oldik. Xorozmi yoki makiyon bilmaymiz. Hammasini oyog'idan bog'lab qo'ydik. Qochib ketmasligi uchun. Erta tongda hali quyosh ko'rinmagan bir pallada akam ikkalamiz bozorga jo'nadik piyoda. Erta tongdan bozor gavjum, tirband. Odamlar bir-birini targan, gapirgan, kimdir so'kingan, sotuvchi ham ko'p, oluvchi ham. Dunyoning parrandasi olib chiqilganmi deysiz? Bir tomonda xarzotli va turfa rangli xorozlar, tovuqlar, jo'jalar, yana bir tomonda katta-kichik qafaslarda qushlar, kaptalar, to'tilar, mitqani rekalar, men nomini bilmaydiganlari. Akam bir chekkada joy topdi. O'rnashdik. Jo'jalarni yerga qo'yib mijoz kutdik. Yon verimizdagi xoroz makiyonlar orasida biznikilar ko'zga ko'rinmaydi. U yoq bu yoqqa alanglayman. Qani endi bir kishi kelib, hech bo'lmasa narxini so'rab qo'ysa. Odil, ikki jo'jani olib bir aylanib kelasanmi? Balki odamlar bu tomonga kelmas, deb qoldi xavfsaras. Bir bo'lgan akam. Akamning gaplariga ishondim. Rostdan, odamlar bozorining boshqa tomonida tovuq qidirayotgan bo'lsa-chi, jo'ja ko'tarib borsam ko'rishadi, keyin narxini so'rashadi. Shu xayollar daldasida rozi bo'ldim. Akam ikkita katta jo'janing oyog'ini yechib menga tutqazdi. Ikkala qo'ltig'imga olib yurib ketdim. Bozorni rosa aylandim. Tovuq, tovuq, tovuq olinglar. Hech kim qayrilib qaramas, odamlar so'zlarimni eshitmayotgandek edi. Ovozim pastlik qilyaptimi deb o'zimdan o'zim uyalardim negadir. Ikkala qo'ltig'im qizib ketdi. Jo'jalarning tanasi issiq bo'lishini o'shanda bildim. Bir zumda terlab ketdim. Qo'ltig'imdan, badanimdan ter suvdek oqayotganini sezdim, lekin qo'llarimni bo'shata olmasdim. Jo'jalar sirg'alib tushib ketsa nima qilaman? Bozorda qochib ketsa qanday tutaman? Uyga qaysi yuz bilan qaytib boraman? Jo'jalar ham qizib ketgandir, ularga ham qiyin bo'lsa kerak. Yarim soatcha aylanib, bozorning narigi devori yonidan chiqdim. Bu yerda odam siyrak edi. Savdosi pishganlar, molini sotganlar bu yerga kelib, chetga o'tirib pul sanashardi. Ularga havas bilan qaray-qaray akamning yoniga shoshdim. Uzoqda, u yoqdan bu yoqqa o'tayotgan odamlar orasida o'tirgan akamning boshini ko'rdim. U ham meni ko'rib qolib, mendan ko'zlarini uzmay turdi. Ko'zlari yonar, xursand edi. Nazarimda jo'jalarni sotdimikin degan xayolga borgan, shuning uchun quvongan. Lekin ikki jo'jani quchoqlab qaytayotganimni ko'rib, ko'zlaridagi ma'no darrov o'zgardi. Sota olmadingmi? Hech kim so'ramadi. Ha, mayli, sotilib qolar. Shu payt yoshi katta bir kishi oldimizga kelib, jo'jalarga tikilib qoldi. Makiyonmi bular? Xorozmi yoki makiyon bilmasdim, lekin mijoz kelganidan juda xursand edim. Ketib qolmasligi uchun akamdan oldim, javob berdim. Makiyon tog'a, qayerdan bilasan? Qichqirmaganmi? Qichqirmagan tog'a, bo'sh kelmadim. Tezroq jo'jalarning sotilishini xohlardim. Qanchadan sotasan? 1200 dan. Bu safar akam savdoga qo'shildi. 1200 qimmat. Bozorni bilmaysan shekilli. Men so'mdan beraman. Hech bo'lmasa 1100 bering tog'a, yarinda akam. Haligi kishi jo'jalarga qaray-qaray o'ylanib turdi-da, bittasini qo'liga oldi. U yoq bu yog'ini ko'rgan bo'ldi-da, negadir menga qaradi. Ani qichqirmaganmi? Qichqirmagan. O'ylab netib o'tirmay dedim. Aniqmi? Aniq. Savdo bitdi. Jo'jalarni xaltaga solayotganimizda bittasi qichqirib yuborsa bo'ladimi? Ey yolg'onchi, buning xoroz ekan-ku. Menga makiyon kerak edi. Shunga qichqirmaganmi deb so'ragandim. Qaytar pulni. U odam boshimga bir tushurgan bo'ldi. Yig'lavoray dedim. Akam pullarni qaytardi. Haligi odam to'ng'illay-to'ng'illay ketdi. Nimaga yolg'on gapirding? O'pkalandi akam. Qayerdan bilay, o'zimni oqlashga tirishdim. Sotaylik degandim-da. Negadir ko'zlarimga yosh keldi. Akam indamadi. Yana bir pas turdik. Boshqa hech kim jo'jalarni so'ramadi. Tura-tura zerikdik. Jo'jalarni xaltaga joylab, uyga qaytdik. Indamay ketayotgan akamning ortidan ergasharkanman, nima deyishni bilmasdim. Akamning yuzini shuvit qilib qo'yganimga afsuslanardim. Kechirim so'rashga esa betim chidamasdi.